Kimnidir koyidi chekkani uchun tortib olib qo'ydi gurgurtini ham. Mashq daftarlarini yig'dida so'ngra bir-bir sanab ko'rdi 7 daftar kam. Har gal shunday ahvol. Uyalmaysizmi? Kelasiz o'qishmas qilish uchun sayr. Bu safar ham 2 qo'ymay turaman. Ertaga qolganlar topshirsinlar. Xayr. Qish kuni bir tutam. Qorayganda qosh ikkilandi. O'tmak kerak axir qirdan. Eri ham kelmadi olib ketishga. Ko'ngli sovidimi? Vahim yetdi birdan. Hamkas dugonasi qistovga tutib, tunab keting dedi. Kech bo'lib qoldi. Ko'nmadi. Qo'ltiqlab mashq daftarlarini uyga yolg'iz o'zi yayov yo'l oldi. Ovul tugab, endi qirga chiqqanda oqshom quyuq edi, atrof simsiyoh. Yo'ldan qaytmoqchi ham bo'ldi bir o'yi. O'g'lim xastalanib qoldimikan yo? Yuragini battar vahima bosdi. Qamrada tundan ham battar bir qo'rquv, o'nqirma, cho'nqirma, o'rmiqir demay, yana ketaverdi. Ketaverdi u. Mudhish bir sharpani ilg'adi nogoh. Razm solsa, qashqir qilardi taqib. Esladi yirtqichning qo'rqishin o'tdan iziga bir daftar tashladi yoqib. Qashqir to'xtab qoldi. So'ng yana muallima omon topgan bu olov yirtqichga berardi ilojsiz sabr. Yo'lovchi yoqardi, qashqir to'xtardi. Tun olardi ikkov har daftarda bir. Yo'l uzoq, tun qaro, qashqir esa och. Och yirtqich bilarmi nadir sadoqat? Uyga yaqin qolgan vaqtda tugadi muallimda daftar, qashqirda toqat. Uvvos fo'g'on tutdi qishloqni tongda. Zamin aza ochdi, zamon yig'ladi. Daftar topshirmagan 7 o'quvchi hammadan ham yomon yig'ladi. Nunoq nazmim uchun af et xalqim. Na olim, na fozil, na so'z berman. O'z vaqtida daftar topshira olmay qolgan bolalarning biriman.